Aktrisa Gavhar Sharipovaning biografiyasi hamda so'nggi yillardagi hayot haqida. Aktrisa Gavhar Sharipova 1980-yilda Navoiy shahrida tug'ilgan. 2001-yilda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohini drama teatr va kino aktyorligi yo'nalishini tamomlagan. U o'z faoliyatini O'zbek milliy akademik drama teatrida boshlagan. Ushbu teatrda ishlash davomida bir necha spektaklda ishtirok etgan va takrorlanmas obrazlar yaratgan. Gavhar Sharipova kinoda ham Alpomish, Aldangan ayol va Sarvinoz kabi filmlarida hamda Opa singillar serialida unutilmas rollarni ijro etgan. Shuningdek, u dublyaj sohasida ham bir qancha film qahramonlariga ovoz bergan. Gavhar Sharipovaning do'stlari va hamkasblari bergan ma'lumotlarga ko'ra, uning shaxsiy hayoti havas qilgudek bo'lmagan. Turmush o'rtog'i unda saraton xastaligi paydo bo'lganini bilgach, tashlab ketgan. Aktrisa farzandli bo'lmagan. Hamkasblaridan birining so'zlariga qaraganda, uning eng katta orzusi farzand ko'rish bo'lgan. Afsuski, u bu orzusiga yeta olmadi. Gavhar Sharipova bundan bir necha yil oldin Rossiyaga yangi hayot boshlash uchun borgan. Aktrisa Moskva shahridagi do'konlardan birida sotuvchilik qilgan. To'y va bazmlarda boshlovchilik qilib, Rossiya shou-biznes vakillari uchun she'rlar yozgan. Gavhar Sharipova Rossiyada bir necha yil yashab, ishi yurishmagach, O'zbekistonga qaytgan. So'nggi yillarda uni do'stlari va hamkasblari bilan aloqasi uzilib qolgandi va ruhan tushkunlikka tushib qolgandi. Fursatdan foydalanib, aktrisaning yaqinlari va oila a'zolariga chuqur hamdardlik bildirib qolamiz.